2023 yıllık Türkiye Devlet Reislik sayılımının 28 may ötküzülgen ikinci aylanmasında hazırkı devlet reisi ve Adalet ve Terakkiyat Partisi reisi Recep Tayyip Erdoğan g'alaba qildi. Türkiye Ali Saylam Komitetining bildirishicha, saylam sandıqlarının 99,9% ichilib bo'lganda, Erdoğan 52,15% ovozga, Qilichdaro'g'li 47,85 ovozga erishgan. Erdoğan erishgan ovoz soni 27,722,630. Qilichdaro'g'lining erishgan ovoz soni 25,432,166 bo'lgan. Dünya rahbarlari orqa-orqadan bayonot e'lon qilib, uning g'alabasini tabriklamoqda. Erdoğan'ning saylam zafirini tabriklab bayonot e'lon qilgan Sharq Turkiston madaniyat va uchur markazining raisi Abdujalil Qarqash apandi Erdoğan'ning 2009-yili Urumchi qirg'inchiligidan keyin Xitoyning qilmishlarini irqiy qirg'inchilik deb atagan tunji kishi ekanligini eskartdi. O bayonotida bu saylam natijasining Turkiyaga, Türk dunyosi va islom olamiga foydali bo'lishini umid qiladiganligini bildirdi. O mundaq dedi: Biz Reis Erdoğan'ning va Türkiye davlatining irqiy qirg'inchilikka uchirgan Sharq Turkiston xalqiga texmo ko'ngil bo'lishini va bu zulmni to'xtatish uchun amaliy harakat qilishni umid qilamiz. Oldingi hafta o'tkazilgan Xitoy O'rta Osiyo boshliqlari uchrashuvining natijasi sifatida Qirg'iziston bilan Xitoy 63 million dollar mablag' selib, ikki televiziya teatri suratga olishga kirishdi. Qirg'iziston xabar agentligining bildirishicha, Qirg'iziston bilan Xitoy Ipak yo'lidagi Shamol va Bishkekdagi Muhabbat nomli ikki televiziya teatrini suratga olishni planlagan. Qirg'iziston Madaniyat ministrligining xabar qilishicha, bu tur Xitoy tarafining talabi bilan boshlangan. Tayvan Davlat Mudofaa Ministrligi shanba kuni Xitoyning Shandong aviamatkasini o'z ichiga olgan 3 urush paraxotining Tayvan bo'g'ozidan o'tganligini bayqaganligini aytdi. Ministerlik paraxotning harakatini nazorat qilayotganligini va shuningga asosan javob qaytaradiganligini aytgan. Ministerlik yana juma kuni atgan soat 6 dan shanba kunigacha 24 soat ichida Tayvan atrofida Xitoyning 33 urush aeroplani va 10 dengiz armiya paraxotini bayqaganligini e'lon qildi. Azerbaycan 1918-yili 28 may e'lon qilingan mustaqilligining 105 yilligini tabriklamoqda. Musulmon Sharqning tunji demokrat jumhuriyati deb qaralgan Azerbaycanning mustaqilligi 1918-yili 5-oyning 28-kuni Azerbaycan Milliy Kengashi tomonidan e'lon qilingan.